Do'stlar, bu videomizda biz sizlar bilan yuksak yangiliklar haqida gaplashamiz. Ajoyib bir qiziqarli xabarlar to'planib qolgan. Yaxshi o'tirmasangiz bo'lmaydi, bo'lmasam qaynoq xabarlar ba'zi joyingizni kuydirib qo'yishi mumkin. 10-iyul kuni Dustin Poirier va Conor McGregorning jangi bo'lib o'tadi, trilogiyasi. Va Conor McGregor o'z Instagram sahifasiga do'stlar, Poirierni qanday usulda g'alaba qozonishini ko'rsatib aytib bergan. Taxmin bor. Men trilogiyani burunga front kick zarbasini yasab yakun qilaman. Bu voqea raundning 4-sida sodir bo'ladi deb Conor McGregor o'z Instagram sahifasiga yozib qoldirgan. Nu albatta, oldingidek Mystic Mac o'zini mystikligini qilmoqda. Ko'ramiz, qanaqa bo'ladi jang. Lekin albatta Dustin Poirier unaqa asal narsaga nokaut bo'lib qoladigan bola emas. Xabaringlar bor bundan. Shu orada investitsiya sizlarga saytini tavsiya etmoqchiman. Genesis degan saytni sizlar pulingizni ko'paytirishingiz mumkin. Albatta, pul ishlaydi bu saytda. Opisaniyada ssilkasi bor. Kirib vaqtingizni bekor o'tkazmasdan albatta kompaniyalar bilan birga 24 soat ichida pul qilishingiz mumkin. Opisaniyada ssilka, hammalarni kutaman. Keyingi xabarimiz Murod Xonto'rayevni do'stlar ko'p odam changini so'radi. Demak, uni jangi taxminan aniqlandi. Bu haqida Mahmud Murodov xabar bergan UFC jangchisi hozirgi payt Murod Xonto'rayevni jangi mana shu yilning dekabr oyida Humo arenasida bo'lib o'tadi Toshkentda. Bu haqida Mahmud Murodov xabar bergan. Ikkalasining familiyasini juda ham almashtirib yuboraman, uzr, chunki o'xshash va Murod Xonto'rayev mana shu dekabrda, mana shu yilning oxirida yakuniy menimcha karyerasining eng so'nggi jangini o'tkazadi. Qanaqa jangchi bilan albatta hammasi noma'lum hozircha, chunki 1 yil bor bu jangga deyarli. O'shanga albatta aniqlangandan keyin Aybxon kanalida sizlar birinchi bo'lib eshitasizlar. Og'ir vaznda Ngannou chempion bo'ldi. Bu narsani hamma kutgandi menimcha, UFC'ni kuzatib boradigan odamlar Ngannou chempion bo'lishi kerak edi ham, chunki bunaqa zarbalar bilan chempion bo'lmasa ham bo'lmaydi. Ngannou o'z fikrini bildirgan, men o'ylaymanki, Jon Jonesdan ko'ra Miocic kuchliroq va shuningdek Jon Jones bilan agar mabodo jangim bo'ladigan bo'lsa, men buni Afrikada, ya'ni o'zimning yurtimda uyushtiraman deb aytib o'tgan. Bunaqa super jangni albatta Ngannou kitdan aytib keladi, shu qanaqadir super jangni Afrikada uyushtirish niyati borligini. Aynan Jon Jones bilan Ngannouni jangi menimcha bu zo'r variant. Shunga Ngannouga omad tilaymiz va doim g'alaba qozonsin. Binsabaki o'ylaymizki, uzoq-uzoqlarga yetadi. Sterling va Yan Pyotrni jangi bo'lgandan keyin haligacha spor yuribdi. Chunki ularni jangi juda ham shubhali tugagan, esilarda bo'lsa kerak. Sterling zarba bo'lmasa ham deyarli yig'lab simulyatsiya qilib bo'ldi deb. Xullas Pyotr Yanni shu jazolashigacha erishgan oktagonda ichida o'tirib oldi. Xullas mana shu mishmishli, shovshuvli jangdan keyin ikkalasi hech bir uchrasha olmayapti. Sterling Pyotr Yanga javob bergan, chunki Pyotr Yan tinchimayapti, chunki uni g'alabasini olib qo'yishdi deyarli. Va hozir Sterling aytmoqdaki, noyabrda men jang qilishni istayapman, sen nimaga qochib yuribsan Pyotr Yan demoqda, a Pyotr Yan esa men sen bilan jang o'tkazmoqchiman demoqda. Xullas ikkalasi bir-biri bilan ko'risha olmayapti deb qilib aytganda, o'shanga bilmadik nima bo'ladi. 25-aprel biz vaqt bilan 26-aprelda UFC 261 turniri bo'lib o'tadi. Bu turnirda mana bu janglar sodir bo'ladi, xudo xohlasa va ko'rib turganingizdek eng asosiy jang, главный jangimiz bizni Masvidal bilan Kamar Usmanni ikkinchi jangi. Ularni jangini biz kutgandik, biz bilgandik va Masvidal ham o'zimda o'ylab qarasangiz juda ham kam jang o'tkazyapti, yoki o'tkazsa ham qanaqadir juda ham super janglar o'tkazmoqda. Va Kamar Usmanga esa faqat hurmat, chunki Kamar Usman hech kimga qanaqa jangchiligiga qaramasdan jangga chiqaveradi va g'alaba qilib beradi. O'shuning uchun ikkalasiga omad tilab qolamiz. Bu jangda albatta menga Masvidal jangchi sifatida yoqadi, lekin Kamar Usman ham yoqadi. Bilmayman kimga palet qilishdi, no ikkalasi qaysi biri g'alaba qozonsa ham xursand bo'lamiz. Siz bu jangda kimga palet qilasiz, albatta kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Shuningdek, bu turnirda mana bu boshqa janglar ham bor, no eng zo'ri bu albatta Masvidal bilan Kamar Usman. Bizni xabarlar shulardan iborat edi aziz tomoshabinlar. O'ylaymanki, yoqdi. Yoqqan bo'lsa like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha deb qolaman. Hammalarga chao.